Sog'liqni saqlash vazirligi respublika qon quyish markaziga press tur tashkil qildi. Markaz davolash muassasalarini kerakli qon preparatlari bilan ta'minlab kelmoqda. Biz jurnalistlar press tur davomida markaz faoliyati bilan yaqindan tanishdik. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyasiga ko'ra, har bir davlat o'z aholisining qon komponentlari va preparatlariga bo'lgan ehtiyojini qoplash uchun har 1000 nafar kishidan 30 nafar yoki undan ortig'i, aholini qon komponentlari bilan ta'minlash uchun esa har 1000 nafar kishidan 10 nafar yoki aholi soniga nisbatan 1 kishi donorlik qilishi kerak. Yurtimizda esa hozirda bu ko'rsatkich har 1000 kishidan 8.2 kishiga to'g'ri kelmoqda. 2024 yil 1 yanvar holatiga ko'ra, O'zbekistonda doimiy yashovchi aholining soni 36.799.756 kishi ekanligini hisobga olsak, ayni dam jamiyatimizda o'rtacha hisobda 301.751 ta qon beruvchi mavjudligi oydinlashadi. Bu esa ko'chadagi har 122.000 fuqaro donorlik qilyapti degani. Bu Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasidan ozgina kam. Agarda biz har 100.000 fuqaromizdan hech bo'lmasa bittasini donorga aylantira olsak, tavsiyani reallikka ko'chira olgan bo'lamiz. Agar har 20.000 fuqaro donor bo'lsa, nafaqat talab qondiriladi, balki qon plazmasini qayta ishlash natijasida albumin, immunoglobin kabi dori preparatlarini ham tayyorlash mumkin bo'ladi. Professorda aytilishicha, shu yildan boshlab markaz xodimlari uchun maxsus avtobuslar tashkil qilindi. Unda donorlarning qon guruhini aniqlash, qon quyish va qon topshirishlari uchun sharoitlar yaratilgan. Endilikda ular bu avtobuslar yordamida chekka hududlarga borib, beg'araz donorlardan qon olishlari mumkin. Xo'sh, donorlarga o'zi qanday talablar qo'yiladi? Bir kun oldin tiniqib uxlash kerak. Kechqurungi ovqatga achchiq, sho'r, yog'lik, sutlik, tuxumlik narsalar yemagani ma'qulroq. Ertalabga ham albatta yog'lik, sutlik mahsulotlar iste'mol qilmasdan kelishlari maqsadga muvofiq. Aholimizdan albatta savol tug'ilishi mumkin. Qanday holatda borgani ma'qulroq deb. Ertalabga albatta yengil nonushta qilish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Chunki ular masalan oddiy shirinliklar, non, shakar choy, navat choy, asal choy yoki oddiy kompotlar ko'proq suyuqlar ichib kelishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Respublika qon quyish markazi mutaxassislarining aytishicha, donorlik qilish bir kunning o'zida amalga oshmaydi. 2-3 kun kerak bo'ladi. Ya'ni har bir donor qon topshirishdan oldin shifokorlar ko'rigidan o'tkaziladi. Tanishimizdan farzandiga qon kerak ekan. Yaqinda murojaat qildik, iltimos qilib keldik. Topshirdik, qon guruhimiz to'g'ri keldi, topshiryapmiz. Buni nima deydi, yaxshi tomonlari shu o'zimni sog'lig'imga ancha yaxshi ekan, boshi yengil bo'lib, ozgina bir odam azini yaxshi qilyapti, his qilyapti o'zini qanchadir. Press tur yakunida ommaviy axborot vositalari uchun ham ochiq muloqot tashkil etildi. Unda jurnalist va oddiy aholi vakillari ham o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi.